Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 24 dekabr, haftani chorshanba kuni, 2025-yil. Boboshbek bozorida joylashgan sochiq do'kondan ko'rsatyapmiz. Mana, sochiqlaringiz nechi pul ekan mana ular? 14 ming, 15 ming. 14 ming so'm, 15 ming so'mdan ekan. Bu tarafchi? 15 ming, 14 ming bular. O boshidagi uch xil rang 14 ming, qolgani Shu 14 ming, 15 ming aralashgan ekan. Tepa qatorchi? 50 mingdan ona bola. Ona bolalar sochiq 50 ming so'm ekan. Bu ranglilarichi, bu tarafi? Ular ham. Telefon nomeringiz, aka? 99lik. 99lik. 301. 301. 11 44. 11 44. Bu do'kon katta shu sochiq do'koni hisoblanadi. Telefon qilaverasizlar. Har xil razmerdagisi bor. Buningiz nechi pul mana pachkasi? 33 ming so'm. 33 ming so'm ekan. Mana boshqa kiydiganda originallari mana ular. Qancha?